عطاء ابن أبي رباح رحمه الله. Aytadılar, biz Abu Abdurrahman As-Sulamining ziyoratlariga kirdik. U kishi betob yotar edilar. Ana shu kasalliklarining orqasidan dunyodan o'tganlar. Biz ziyoratga kirganimizda ichimizda bittalari dedilar. Abu Abdurrahman Sulamiga tasalli berib, umidvorlik bor. Alloh taoloning to'atida yashagansiz. Inshaalloh yaxshilik bo'ladi. Umid qilamiz deb tasalli berdilar. Shunda u zot dedilar: "Kayfa la arju Rabbi وقد صمت له 80 سنة 80 رمضان ها البتة أمد قلمان ربنا قند أمد قلمين 80 يل رمضان روزة سنتتم ديلر بختلي بنده كم بختلي بنده hayotida ko'proq Ramazonni ko'rgan bandi. Alloh ana shunday baxtga nasib etdi. Ramazonni faqat ko'rish emas, Ramazonning hurmatini qilish. Ramazonning odobini joyiga qo'yish.